Hammaga salom, do'stlar. Bugun yangi video. Mana sizlar kutgan Open Pack. Yangi pack kuncha kelmagan. Kilian botga. Kilian, mana Olise, Bruno botga, PSG kelgan. Botga Gullit. Mana bu yerda Barkola kelibdi. Bu yoqqa mana Qirol Charlton bor bu yoqda. Baby Charlton. Bu Charlton juda kamdan kam keladi. Mana Mane ham kelibdi, Mane. Hamma kelgan. 12 draft. Qani endi ko'p cho'zib oldim, o'shaning uchun ko'p cho'zmasdan Open pack tashlayman. Qani, bismillah. Birinchi pakimiz. Uy. Yo'q. Amerika. Kimi? Usa kim? Duku. Do'stlar, 118. Do'stlar, 118 tushdi. Yo'q, xayolga 118 tushdi. Qaysi pozitsiya? Pozitsiyasini ko'rish kerak. Pozitsiya, pozitsiya. Pozitsiya. Yo'q ekan, voy, kimi? Yo'q, zo'r, do'stlar. Qaysi birini tushirib qo'ydik? Eng oxiri mana buni tushirib qo'ydik. Yo'q. Voy, birinchi pakdan nima bu? Voy, ochamiz qani? Voy. O'zim biluvdim, oltin yuruvdi. Ha, bu bitta bot. Bunga yana. Yo'q. Sergey. O'zbekistonlik futbolchi bormidi? Kim? Marokash. Kimi? Marokash. Va bu 115 ekan. Hech kim. Tushmadi. Ay, yana tushmadi-ku. Ber yana. Boshidan lekin yomon qildi. Хотя Maneni ber, хотя бы Maneni ber. Qisqanchilik qilma. FIFA. Qisqanchilik qilma lekin. 3 tonna zilaf qo'ygan o'zi. Bir qisqanch FIFA bermaydi. Mana shu oxirgi draftimizda boshqaga ishlatamiz. Gullitga ishlatsak, gullit tushib qolsa-da. Hatto bir mana shu 119 bersin, hatto bir shu. Tushib. Gullit yoki hatto mana shu 119, hatto bir tushib ber. Bismillah. Kim? Hech kim. Do'stlar, ko'rdinglar, FIFA nomard. Bitta 118 berdi. Kommentariyada FIFA nomard ishini qildimi yoki yo'q? Yozib ketinglar. Endi hammasini tiqaman. Pedri tiqaman yana. Pedri kerak. 118 kirib ketadi. Mana shunchasini tiqib yuboraman. Endi 118 da nima qilaman degan savol. Просто so'radi endi 118. 118 ushladik. Qani 118? Mana. Zatni ushladik. Nima bu? Ko'rmaydi. Nima bu? Uzoqdan past ekan. Uzoqdan past berib tashlabdi. Buni ko'rish kerak buni. Chuamini shu zamin bo'lib turasan. Chuamini zamin bo'ladi menimcha. Как раз bugun mana buni kuchaytiramiz. Bo'lni. Joyda qaysi o'yini bilmasmikan, pozitsiyasi solardi. Qaysi til? Agar СВ ga o'ynadi, СВ. Защитник нормально СВ ga o'ynadi. Bu ham qolmadi. 3 marta kuchaytirdik. Qadamiz gol ekanda. Passing, dribbling, scoring. Nimani beramiz bolalar bunga? Nimani beramiz? Nimani beramiz bunga? Defensive bersamikan, dribblingmi, passingmi? Ammo o'ynab beradigan Sizem 20 yeb qanaqasiz? 20. 20da Figo turibdi. Video Neymar chopiladi manimcha. Neymar chopishga to'g'ri kelyapti. Lekin o'rin ko'tarilib ketsachi. Qo'y. Neymar chopilasan u. Bunga birini qo'ysam, keyin driblingga qo'ysam 22. Mana shu do'stlar, mana shuni agar full qilib qo'ysam, o'rin ko'tarilib ketadi deb o'ylaysizlarmi? Kamga turmasin, ham CDmi? Yaxshi o'ynayveradi deb o'ylaysizlarmi? Lekin afsus, Neymarni chopdik. Neymar. Neymar bu. Men Neymar fanati bo'lganim uchun. Mayli do'stlar, open packimiz tugadi. Birinchi pakda mana o'sha ko'rganlarni oldim. Oldim baribir. Mayli. Ye, mana nima? Stop. Jamoa sonlarini o'zgartirib qo'yish kerak. Husanov qilaymi? Mayli, Husanovdir. Videomiz tugadi. Ko'rganlar uchun kattakon rahmat. Mayli. Xayr do'stlar. O'ylashim bo'yicha video zo'r o'tdi. Videomiz tugadi.